Hammaga salom, do'stlar. Bugun 4-qism. Men endi hech qayerga qochmadim. Ya'ni hech qayerga yo'q bo'lib qolmadim va men portalni quraldim. Quraldim men portalni. Hozir Netherga boryapmiz. Yaxshilab tekshiraman. O, zo'r joy, piglinlarning makoni. Nima? Va vizer. Nima? Ya, ё-моё, ё-моё, ana u yerda nima? Ana u yerda nima? Qaysi? Mana bu, mana. Lavayu. Savdolashish, savdolashish, savdolashish. Hammasini. Xullas, sizlarga berilmadim, hammasini beruvdim. Omadlaring-a, yaramaslar keyin. Ё-моё, olding, olding, olding. Rahmat, bucham. Rahmat, batam. Ye, rahmat. Mana. Berib yubording-a menga. Nima tashlading, nima tashlading? Boshqalarga ham tashlab qo'ychi. 5 ta ma bu? Nima bu? Damlamay ekan. Boqdidan. Iya. Hı? To'xta, ko'rsatchi. Netherite emasmi? Nether brick. Netherite. Mana bu netherite va. Blok qilsa bo'lar bunda menimcha. Qilsa bo'ladi. Lekin mana cho'chqalarni o'ldirib yuboradidan yana tushsa. Nima? Mana ular o'ldirmaydimi? Yo'q, lekin o'ldirishi mumkin. Yo, uni olovga qarshilikmi? Ha! Damlama berdi olovga qarshi. Nega menga otyapti? Oltin ishtonim bor-ku. A? Oltin tasha deyapti menimcha. Nega menga otyapti? Urmayapti hali. Yoyasanmi? Конечно, yoyaman. Urmaydi. Qoch, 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 qoch. Portal, portal, portalni yoniga bor. Bo'lmasam butun umr Netherda qolib ketasan. Boraman. Boraman. Hamma narsa qolib ketadi. Yaxshiyam yangi narsalar yasab olibman, a? Pul. Ah, oyog'im. Ay, ay, ah. Qoch. Ah, ah. Yo'q. Lavaga sakrayman. Olovga qarshilik. Olovga, olovga, olovga. Yo'q. Voy, kulgili vaziyat bo'ldi. Voy. Qochma. Ah. Gans. Qoch, qoch. Ay, oyog'im. Qoch. Oh, jonim ketyapti. Ay. Ah, o'zim tug'ilishga to'g'ri keladimi deyman. Ah. Blok olay. Bo'lmasa o'laman. Voy. Oy. Tuzalib ketdim. Eng yomon ko'rgan joyim. Meni ham eng yomon ko'rgan joyim shit. Ay, oyog'im. Kuydirishimga sal qoldi. Ruhlar qumi? Yaxshi Gans emasmi bor, ruhlar? gans. Voy, voy, tirik qoldim. Tirik qoldim, tirik qoldim. O'zimni o'zim o'rash kerak, o'rash kerak. Jon qaranglar. Obuna bo'lib qo'ysalaring, portal topamiz. Bitta qop ketishni men yomon ko'raman. Obsidian bor. Nima? Obsidian bor. To'g'ri, 50 nechidir soniya bo'ldi. Minut soniya bo'ldi. Xullas, biz tepaga chiqishga to'g'ri keladi. U yerda hech nima yo'q. To'g'rimi? Obunachilar, yozib qoldiringlar. Bu lekin yomon bo'lyapti. Bu yerda визер yasash mumkin. Nahotki визер yasayman? Vau! Birinchi визер yasash uchun qumlar olishim kerak. Ikkita bo'pti. Визер skeletonlar sizlarni o'ldiraman. Yetadi. Bu video ham tugashiga jinday qoldi. Xayr, bolalar.